Qusyaptimi bu? Nima bo'lyapti? Ha? Aqyor o'zi nogiron bola ekan. Kimni nogiron deyapsiz, boboy? Нормальный bolamanmi? Endi tushib gaplashsak bo'ladi. Nima bo'lyapti? Nima qilyapsiz? Hurmatsiz biling. Menga qara, mani qo'limchi ketmon ushlab qotib ketgan. Qulog'ingni burab qo'yaman. Ovozlar rever eshitasan, tushundingmi? Yoshsiz hurmat qilib turman, nariroq turing. Nima qilasan? Olishasanmi? Ha? Ber, sumkani ushlab turaman. Sumkani ber. Sumkam yo'q-ku. Maktabda sumka sho'r o'rgan qolib. Sani hurmati yo'q bo'lmasa, bir tiyin borasan. Hurmatingiz bor, hurmatingiz bor, boboy. Qodir hurmatingiz bor deb urgunda tegar ekan. Qusyaptimi bu? Nima bo'lyapti? Ha? Aqyor o'zi nogiron bola ekan. Kimni nogiron deyapsiz, boboy? Нормальный bolamanmi? Endi tushib gaplashsak bo'ladi. Nima bo'lyapti? Nima qilyapsiz? Hurmatsiz biling. Menga qara, mani qo'limchi ketmon ushlab qotib ketgan. Qulog'ingni burab qo'yaman. Ovozlar rever eshitasan, tushundingmi? Yoshsiz hurmat qilib turman, nariroq turing. Nima qilasan? Olishasanmi? Ha? Ber, sumkani ushlab turaman. Sumkani ber. Sumkam yo'q-ku. Maktabda sumka sho'r o'rgan qolib. Sani hurmati yo'q bo'lmasa, bir tiyin borasan. Hurmatingiz bor, hurmatingiz bor, boboy. Qodir hurmatingiz bor deb urgunda tegar ekan.